Habib Nurmagomedovning otasi olamdan o'tdi. UFC'nin yengil vazindagi chempioni Habib Nurmagomedovning otasi Abdulmannob Nurmagomedov bugun 3-iyul kuni 57 yoshida olamdan o'tdi. Bu haqda Checheniston rahbari Ramzan Qodirov Telegram'dagi kanalida xabar berdi. Eslatib o'tamiz. Aprel oyi oxirida Abdulmannob Nurmagomedovga pnevmoniya tashxisi qo'yilgandi. Murabbiy koronavirusga tahlil topshirishdan bosh tortgan. May oyida uning holati yomonlashgan va murabbiy Moskvaga olib kelingan. 13-mayda mutaxassis koma holatiga tushib qolgan haqida xabar qilingan. Keyinchalik esa uning o'ziga kelgani ma'lum bo'lgandi.